Mana Sal katta e'tibordan apparatimiz qo'yilgan, mana qator chiqarish Radniy bosim bosim ko'payganini hisobiga kecha xola nima deganini aytaymi? Olimda nima deganmi? Nazarim katta ekan. Endi dedim, o'ris dedim. Qani tirik guvoh? Opa, shunaqa chiqardimi? Butun qo'yoldim hamma. Bu центр ga qo'yilish apparatimiz qatorda chiqaryapmiz. Necha kilo edi? 600 gram. 600 grammga mana patirlarimiz. Yurib qolgan. To'g'rimi? Ha, bosimni hozir monaga men to'g'irlab qo'ydim, aka, hozir yaxshilab turganini iloji boricha yaxshilab yetiltiraverasizlarda, imkon darajasida. O'shanda sizlar aytgan effektni beradi. Yo'q, ularnikida yetiltirib yuboradigan bo'lsa.